kuni kecha yurtimizdagi turli oliy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan talabalar o'rtasida xalqaro debat chempionatining milliy saralash bosqichi bo'lib o'tdi. Mazkur turnir yurtimizda ilk marotaba tashkil etilgan bo'lib, musobaqa to'liq ingliz tilida olib borildi. Unda ishtirokchilar turli mavzular yuzasidan tasdiq hamda inkor pozitsiyalarini himoya qilishgan. Bu bosqichga qadar bizda 8 ta xohlovchi universitet jamoalari ishtirok etishdi. Tanlangan mavzularimiz ishtirokchilarga 1 oy oldin tayyorgarlik uchun berilgan. 1 oy davomida ularning tayyorgarligi natijasida bugun umumiy tarzda saralash bosqichini o'tkazdik. Turnir davomida ekspertlar yoshlarning tanqidiy fikrlashini, notiqlik qobiliyati hamda qisqa muddat ichida qaror qabul qilib, o'z pozitsiyasini munosib himoya qilgan jamoa vakillarini baholab borishdi. Munosib deb topilgan Tashkent davlat yuridik universiteti talabalari endilikda Ozarbayjon davlatida o'tkaziladigan xalqaro debat chempionatida O'zbekiston shonini himoya qilishadi.